Endi hozir Usmonjon bizga chiroyli qilib ishlab bergan edi. Usmonjon bilan birga Mubinaxon bellashadi ikki xonalik misollarga. Tayyormisiz? Boshladik. Doskamizga ikki xonalik abakus chizib qo'yganmiz. Shunga qaragan holatda ishlashadi. Qani, tayyormizmi? Ketdik. 44 ayrilgan 23 ayrilgan 11. 12. Yuramiz bir qadam. Xo'p. 24 24 ayrilgan 12 qo'shilgan 5. 17. Молодец. 99, abakusga qaramasangiz ishlay olmaysiz. Qarang, doskaga qarang. 99 ayrilgan 45 qo'shilgan 10. 60. 67. 64, barakalla. Oxirgimiz Usmonjonga oxirgi aytishimiz. Mubinaxon, qarang, doskaga qarang. Yaxshi. Xo'p, 22 qo'shilgan 22 qo'shilgan 55. 90. 99. 99, yuring. Xo'p, yana ishlaymiz. 25 qo'shilgan 24. 49. 49. Usmonjonga qarsak chopqamiz. Yutib oldi.